Президентымыз байрам табригиде давлетымыз мудафа кудратыны хар томоллама ашырыш, етук ва малекали харби кадрларны тайорлашке, ватан химаячилар, уларнинг айлалар учун мунасуб хаят шарайтларны яратыш масаласыге алахыда этибар харатылышыны такитлеп откен. Jumladan 2019 yilning o'zida harbiy xizmatchilar uchun imtiyozli kreditlar asosida 116 ta ko'p qavatli uy foydalanishga topshirilishi kutilmoqda. Surxondaryoda ham sana munosabati bilan bir guruh harbiy xizmatchilarga yangi uylar kalitlari topshirildi. Yangi foydalanishga topshirilgan 3-5 qavatli 90 xonadonga mo'ljallangan uy-joylar tinchligimiz posbonlari bo'lgan harbiylarga bayram arafasida haqiqiy tuhfa bo'ldi. Marosimda bir guruh serjant va ofitserlar oilalariga xonadonlarning kalitlari va viloyat hokimligining sovg'alari tantanali ravishda topshirildi. Davlatimiz tomonidan, prezidentimiz tomonidan 3 xonali uylar bilan taqdirlandik. Barcha qulayliklar bor. Zamonaviy uylar ekan. Mana kelib bugun kalitlarni oldik. Bundan juda ham xursandmiz. Mana xo'jayinim Bu yilgi bayramlarga juda ham katta sovg'a bo'ldi biz uchun. Shuningdek, Xolmatovlar oilasi uchun ham bugun quvonchli kun. Boisi ko'rgan ko'zni quvnatuvchi yangi uylardan biriga ko'chib o'tish baxti ushbu oila vakillariga ham nasib etdi. Uzoq muddatli imtiyozli kreditlar asosida bizlarga uy-joy topshirildi. Bu bilan meni xizmatimni shunchalik qadrlaganligi uchun O'zbekiston Respublikasining kelajagi va tinch va osoyishtaligi Har bir daqiqasi uchun yanada bor kuch g'ayratimni, bor bilimimni mana shu vatan himoyasiga bag'ishlayman. Ma'lumot o'rnida aytish kerak, ushbu massivda harbiylar uchun bunyod etilgan jami 6 ta ko'p qavatli uylar va ular atrofida qurilgan ko'rkam binolar, yaratilgan infratuzilma obyektlari o'zaro uyg'unlashib, mo'jaz shaharcha qiyofasini barpo etdi. 3 xonali xonadonlarni o'z ichiga olgan uy farovon hayot kechirish uchun zarur bo'lgan shart-sharoitlar, kommunikatsiya tarmoqlari bilan ta'minlanib, maishiy ro'zg'or buyumlari bilan jihozlangan. Turmush o'rtog'im harbiy ekanligidan faxrlanaman. Bugun quvonchim juda ham cheksiz. Sababi bizlarga 3 xonalik uy berildi. Biz bundan juda ham xursandmiz. Oilasidan ko'ngli to'q er-yigitlarning vatan oldidagi sharafli burchini ado etish yo'lidagi xizmatlariga javoban ko'rsatilayotgan e'tibor hamda g'amxo'rliklarning namunasi bo'lgan marosimda mardonavor odam tashlab kelayotgan harbiylar va ularning ko'zlaridagi shijoat va mardlikni ko'rib, sarhadlarimiz ishonchli qo'llarda ekanligiga yana bir bor Amin bo'lasiz. Malohat Meliqulova, Feruz Tursunov, Surxondaryo, Yoshlar.